muvaffaqiyatli karyera qurish uchun prinsip, ya'ni siri, sir emas bu, bu oddiy prinsip. Karyerani boshida, endi boshlayotganingizda, ishingizni boshlashida hamma narsaga h deyishingiz kerak. H, h, h. Ana kinoda bo'ladi-yu, g'ish zavodiga, men, sement zavodiga, men. Ya'ni nima ish bo'lsa qilib ketishingiz kerak. Men qilaman, men chiqing, men qiling. Ya'ni nima imkoniyat bo'lsa hammasidan foydalanib, nima tanish bo'lsa orttirib, nimani o'rganish kerak bo'lsa o'rganib, yoshsiz, kuchingiz ko'p, vaqtingiz bor, uylanmagansiz, qilish kerak va o'shalarning natijasida siz tanish bilish yig'asiz, tajriba yig'asiz, o'zingizni mahoratingiz oshadi, keyin sekin-sekin obro' oshib, daromad oshib, vaqtingiz kamaygandan keyin endi h emas, yo'q, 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 yo'q deyish kerak. Ya'ni endi siz xohlagan narsangizni tanlaysiz, kutasiz, yo'q, yo'q, bunga ham yo'q, bunga ham yo'q, bunga ham yo'q. Mana men xohlagan taklif. H deysiz oxiri. Mana shu strategiyani qo'llash kerak.